xizmatimiz davomida 25 L 402 BA Nexia avtomashinasining to'xtash ishorasini bergan vaqtimizda haydovchi to'xtamasdan harakatni davom ettirib ketdi. Haydovchining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaganligi uchun vaqtincha jarima maydoniga olib keldik. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berdik 194 modda bilan. Hurmatli haydovchi, nimaga yo'l patrul xizmati xodimini to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirdingiz? Pasportim yo'q, shuning uchun. Qanaqa pasportingiz? Fuqarolik pasportingizmi? Fuqarolik pasportim. Transportsiz boshqarishga nima daxli bor uni? O'sha hujjat deb, hujjatga kiradi. Demak, siz fuqarolik pasporti ham so'raladi. Hujjatni to'lg'imasdan harakat davom ettirgansiz. Qabron bola o'rnatmaligi aniqlandi. Jarimaga qo'yilgan. Qo'ldan saqlangan qabron balondan foydalanib yurganingiz aniqlanadi. Nima uchun shu paytgacha mana shu tegish tartibda balonni almashtirmagansiz? Sababini ayting. Xo'p, studentman-da, benzinni qaytib qopnash sal narus bo'ldi, shuni qabron qo'yib borib kelyapman o'xshab. 2 oy bo'ldi bundan. O'z benzinda edi mashina. Lekin mana shu respublika bo'yicha soddagi holatdan ko'rasizmi? Haydovchiman, yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatganda yoningizda me'yoriy hujjatlar yo'qligi aniqlanibdi. Qayerdan me'yoriy hujjatlaringiz? Me'yoriy hujjatlarim ichidan mashinaga tegishli tex pasport hujjatlarini tekshirayotgan paytim tushib qopti, uyda qolgan. O'sha aloqalik tahlilayotgan paytim mashinada yangi olib, endi oformit qilishga olib boraytiruvdik. Ular shu hujjatlarni tekshirishganda tex pasport tushib qolgan ekan, shuning uchun